Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Sağ ol. Ben iki farzantımla operasyon yolu bilen dünyaya kilitirgen ben. İrim ayetedi ki, tabi yol bilen tuğgen sevabını omagen sen derimiş. Şu gap doğru mu? Acayip insanlar kızık indi. Uzun şu operasyon yolu bilen tuğup kuruzun kanı. Sevap kanı kabul işini kuradı. Bu adamlarga buna kanki kılıp adamlarda Allah'ta rahmetten kovuşlik onu umutsuzlantırıcı. Ne demek gerek hayran lan? Tabii tuqqanlik ajri qancha xo'p? Qani buni ajri bir narsa deyildimi mesela? Tabii tuqqanlik ajri nima u? Xo'p, o'shani ajrini bilsalar ekanki, bu kishi shunga qarab qiyoslasalar, endi tabii tug'magani uchun paloncha bo'ladi deb. Aksincha hozirgi kunda mesela mayollar boshdan o'tganlar yaxshi bilar bu narsani. Gohida tabiiy tug'ishdan ko'ra bu operatsiya qiynalib ketadi. Tabiiy tug'qanda to'g'ri, tug'ayotgan joyida qiynaladi, keyin turib yaxshi bo'lib ketadi, bir necha kunda oyoqqa turib ketadi. Lekin ma'odaqa uslub bilan tug'ganda gohida oylab yotadi ayollar. Operatsiya bilan tug'qanda. Unaqa qilib odamlarni unaqa qilib xunob qilmaslik kerak. Bu xuddiki bir haligi johil arobiyning gapiga o'xshaydi-da. Bir arobiy inson rasulullohning zamonlarida masjidga kirib kelib masjidda bavul qilib qo'ygan. Hammaning ko'z o'ngida masjidga kelib bavul qildi degan, ya'ni hojat qilgan, siygan. Odamlar hammasi g'azab qilib barligini oldiga qarab turib ketayotganlarda rasululloh to'xtanglar, bo'ldi qilinglar. Ya'ni bo'ldi qilaydigan qilib bo'ldi deganlar. Endi qilsin. Haligi inson qilgandan keyin shu ishni rasululloh chaqirib, bu masjid bo'ladi deb tushuntirib qo'yib jo'natib yuborsalar, uni bavulga bir paqir suv quyib yuboringlar deganlar. Haliginda shu arobiy aytgan yoki boshqa bir qissada ham deyilgan bu. Allohumma arhamni va Muhammadan va la tarhamma ana ahadan. Allohim men bilan Muhammadni gina rahim qilgin, boshqa hech kimni rahim qilmagin degan. Haligi Rasululloh unga yumshoqlik qilganlari uchun yoqib ketganda biz ikkalamizni rahim qilgin, ma'nolarda hech qaysini rahim qilmagin degan. Shunda Rasululloh aytganlarki, la tuhajjir wasian. Nega sen u ne deysen, Allah rahmet king, rahmet king zotdir, rahmetini to'la etirma deganlar. Nimaga sig'may qolami boshqalarga yonimizga kelsa? Alloh rahmatiga sig'may qoladimi? Xuddi shunga o'xshash mana bu masala ham. Nima Allohga qiyinmi? Allohni rahmati shuncha tormi? Tabiiysidi, operatsiyadi deb ajratsa. Inson o'zini miqyos bilan o'lchamaydi. Alloh huzurida bilinadi nima qancha ajrga ega. Gohida bir tirnog'i og'rig, tirnog'iga bir zarabcha kirgan odam ehtimol ajri büyük bo'lishi mumkin Alloh huzurida bir oyog'i singan odamdan. Nega desa, u oyog'i singan yotibdi, voy-voylaydi, tinmay noliydi, shikoyatini qiladi. Botil bo'lib ketgan uni kelgan musibati. Mana bu tirnog'iga bir zarabcha kirgan bo'lsa ham, lekin shunda sabr qilgan Alloh huzurida ehtimol shuni ajri büyük bo'lishi mumkin. Va bizde Rasulullah'ın sözleri var yani. Rasulullah ot boqish haqida, ot boqib, otni tayyorlab, jangchilarga berish fazilati haqida gapirganlardan keyin sahobalar so'raydiki, "Ya Rasululloh, eshakchi?" deydi. "Eshak boqib shuni agar Alloh yo'lida bersak ham shuncha ajrga erishamizmi?" deydi. Rasululloh aytadilarki, "Eshak haqida menga hech qanday oyat, hadis, oyat menga hukm tushmadi, lekin Allohning bir umumiy so'zi bor," deydilar. Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan. Faman ya'mal misqala zarratin khayra yara. Kim zarra misqolichalik yaxshilik qilsa, uni ko'radi degan. Zarra misqolichalik deyapti. Demak, mana bu yerda ham tabiiy tug'dimi, operatsiya bilan tug'dimi, zarra misqolichalik musibat kelganda inson sabr qilsin, Alloh huzurida shuni mukofotini ko'radi. Asosan hadisda ma min muslimin har qanday musulmon ki deganlar. Unga bir musibat yetsa, hatta shaukatullati yushakuha, bir oyog'iga tikan kirsa ham, albatta Alloh o'sha bilan uning bir gunohlariga kafarat qiladi deganlar. Oyog'iga tikan kirsa ham deyaptilar. Ha, bu hali tug'ishlar bo'lgan narsalar qanday bir insonga ajr bo'lmaydi. Allohdan umidni qilish kerak, rahmatni umidini qilish kerak, unaqa qilib insonlarni nomid qilinmasin. Hech kim Alloh huzurida buni ajrini aslida ko'rib kelgani yo'q, shariatda ham paloncha bo'ladi degan gap yo'q, shuning uchun o'z boshimchalik qilinmasin, Alloh taolam.